Umra safariga chiqqanda Ellikboshi katta rol o'ynaydimi? O'ynaydi. Ko'p tushunmagan narsalarimizni tushuntirdilar. 50ga qarab ketib bilmasdim. Mana bugun qancha narsalarni bildim. Man qo'rqqanim, avtobusda sinfdoshim kelganman, 4 soatlik yo'lda, shundan qo'rqdim. Lekin poyezdda rosa xursand bo'lib keldik. Ketgan puliga afsuslanishmaydi. Family Mandarindan birinchi kelishingiz, to'g'rimi? Birinchi kelishim. O'zi umra safariga birinchi chiqishingiz. Birinchi marta kelish. Birinchi qo'rqib kelgandim, keganimdan keyin xursand bo'ldim. Marta Mehriddin bilan Malikaga ming marta rahmat. Bilmagan holda 3 kun oldin yetishdi. Bosh anaqasi boru, olib kelib olib ketadigan odamlardan ko'proq norozi bo'ldi el boshida. Yaqinda dugonam keldi, lekin qiynalib o'zi yetib bordi. Aldandida, onlayn orqali olib aldandi. Ishonchli tur firma. Mandarin. Hammaga tavsiya qilaman, tanish bilish, qo'ni qo'shnilarga. Уже mana, xudo xohlasa, ikkita qo'shnim keladi man borganimdan keyin. Mana Mandarin guruhida kelsin hammasi. Yoshim 67ga qarab ketyapti mana. Ilohi amin. O'zim yuribman. Tayyor avtobusda shunday mehmonxonamiz yoniga kelib kutib turamiz. 1 minut, 2 minut, 5 minut uzog'i bilan qatnab turibdi avtobus. Mandarin firmasi zo'r, hammaga tavsiya qilaman.